nimasi bor? Bolgarkalar bilan yuradi hozir turkilar. Bolgarka. Temir qapas stansiya ham yetib ketadi. It qulub alaga bittasi katak qilib, kodli qulub bori bir o'ydigan. Aynaqan qo'yibdi, iti kelib qarab o'tiraveramiz-da. U tulki kelsa ochib berar ekan. O'sha 20, 30, 17, 12 qilib terib hali birov uchun bor qulubni ochib berar ekan-da tulki kelsa. Qo'yga bo'ri kelsa ko'tarib devordan o'tib, o'sha soydi bo'yigacha ko'tarish borib, aka bu safar sal og'riqroq. Keyingi Ramazonda kitob chuvayla qilib beraman. Ha, aytdim-ku haliga it uyga qochib kirganda. It kirib sandalga o'tirib olibdi. Oq sarig'dan kelgan itimish. O'zini itiga o'xshamish, bo'yvoshi-yu, it oq sarig'imish. Bizni it targ'iladi-yu deyveramish. It axirroq ovoz chiqmasmish. Uyda qo'rqib ketganda ovoz pardalar yopilib qolganda. Keyin tashqariga qarab bala qilaveramiz. Tashqariga chiqsa ena bola bo'ri kelgan ekan. Bola sal balantroqda chiqib qarab turgan ekan. G'ijji shunday chiqqan. Aba kimdir chiqdi dedim. Bo'rini enasi ham shug'ullanayotgan qo'yib tashlab ketdi qizimni. Ikkosi qochib ko'chaga ketmon ko'tarib quvib chiqsa qishloqda eng zo'ri it ko'chada qarab turgan. Orqasi yalinib ketayotganmish. Oya bu safar g'alati bo'lib qoldi. Uzr. Keyingi safar kelsangiz ko'chaga olib chiqib turaman. Qo'y. Ya, yalanib ketayotganimizda qo'yni ko'chaga olib chiqib turaman, shu yerda qo'y tanlab olib ketaverasiz. Bu hayib sizga uka. Sizga ishonib kelyapti deb bo'ri oldinda ketib qoldi. Sharmand qildingiz, endi pochchangiz yana qo'y. Pochcha endi soydi bo'yida ichib o'tirgan pochcha. Och qoringa urib olaylik, tegida qolib ketsin deb. Bo'rini ketgan endi soydi bo'yida bugun yo'q ey bichib o'tirgan ha oyamina o'sha singil kelganlar qo'ydi borsang olapar it bor bittasini shu orqalab mashinagacha olib kelib beradi meni aytasan ha telefon qilib qo'yganman u uch to'rtta kutib olgan hali shu uyni egasi itga buyerdan targ'ilingizni o'chiring degan ekan ne u bo'ri ketgandan keyin it ovqat yemasmish istimalab yotib qolibdi yettita xonadondan tirik dontilar ichirib tepaga qarab yotqizib mana yerga qo'rg'oshin qo'yib uchinchiga yumalatib ne o'zi kelyapti shunaqa